Xalifaning Laylini ko'rib qolgani haqida hikoyat. So'rdi Laylidan xalifa: senmisan aylagan Majnunni ayru esidan? Bor chiroying o'zgadan afzun emas. Dedi: jim bo'l, chunki sen Majnun emas. Kimki uyg'oq ersa mahdud borligi, uyqudan battar uning bedorligi. Haq uchun uyg'onmasa gar jonimiz, qolgusi zindonda bedor onimiz. Band etar jonni bosimlar kun bo'yi, naf zarar hamda o'lim vahmin o'yi. Na safo qolgay va na lutfu samar, berkilar bormakka yo'l ko'kka qadar. G'ofilulki unda xom orzu yashar, har ushoq ummidi birla so'ylashar. Tushda ko'rgay devni hurday jannati, nafsi qo'zg'ab hurga ul to'kkay mani. Nasli tuxmin sho'rlagan yerga separ, o'zga kelsa xom xayoli tark etar. Boshi og'rib bulg'anar tan nahsidan, xo'rsinar oshkoru pinhon dastidan. Osmonda sayr etib bir qush uchar, juftidek ul soyasi yerga tushar. Ovlaru shal soyani nodon yelib, boridan qolguncha butkul ayrilib. Bexabardir soya qushning aksidan, bexabardir soyaning o'z aslidan. Soyani ko'zlab o'quzgay dam badam, qolmagay o'qdonida o'q bitta ham. Qoldi bo'sh umrin sadog'i, ketdi o'q. Soya quvlab umri o'tdi, ma'ni yo'q. Ersa yazdon soyasi gar doyasi, tark etar ulni xayolu soyasi. Haqni soyasi bo'lish chin bandalik, ul o'lik olamgalik unga tirik. Tutgin Alloh etagin sen begumon, ul najot kelganda ham oxir zamon. Yozdi ul soya valining naqshi bil, haq quyoshin nuriga ulni dalil. Bul dalilsiz bosma ul vodiy yo'lin, de xalildek la uhibbul afilin. Jahd et topgin quyoshni soyadin, shamsi Tabrizi tagin qo'yvormagin. Topmasang ul bazmu to'yga yo'lni gar, so'r Ziyoul haq Husomiddin bilar. Yo'lda bo'g'zingdan olar bo'lsa hasad, sarkash iblis odati bul shaytanat. Kin etib odamga bo'ldi sharmsor, shul sabab bo'lmas saodat birla yor. Yo'lda bul dovon xatarlikdir juda, kimga hamrohmas hasad ul osuda. Bo'ldi uy bultan hasadga bil udam, ul hasaddan bulg'anar uy ahli ham. Tan uyersa gar hasadga har qalay, yaxshilikla haq u tanni poklagay. Poklik sharhi tuting baytimni pok, nur ganji garchi ul tummori xok. Behasadga sen hasad qilgan zahot, ul hasaddan qoplagay dilni fasod. Xok bo'l haq ahli poyin ostiga, xok to'k bizday hasadning ustiga.